Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, Hikmatullo Uz kanalining doimiy kuzatuvchilari. 15 avgust 2026 yil Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldonbek Cho'ja mol bozorini atrofidan dehqon akalarimizdan video tayyorlayapmiz akalar. Sotiladigan zotga bir dona toza avstriyskiy simental buqachamiz bor. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha ma'lumotlarini berib o'tamiz. Videoni shoshilmasdan oxirigacha ko'rib, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Obuna bo'lmay ko'rib turganlar obuna bo'lib qo'ysanglar, har doim videolarimiz sizlarga birinchilar qatorida SMS tarzida yetib boradi. Imkon qadar like ni gumillatib bosib berib turamiz akalar. Mana shu go'zallaridan chiqarishda davom etaveramiz. Instagramga qisqa videolar joylab boryapmiz. O'tib Instagramda ham Hikmatullo Uz deb qidirib yangi kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'ysanglar, har doim hali yangi videolarimiz borib turadi akalar. Sizlar uchun foydali bo'ladi. Bir dona buqamiz bor. Chorva Uz, chorva bozori endi telefoningizda. Play Store'dan yoki App Store'dan bepul yuklab oling. Minglab e'lonlarni bepul ko'ring. E'lon joylash juda oson. Chorva hayvonlaringizni suratga oling yoki video yozing. Narxini va tafsilotlarini kiriting. Viloyatingizni tanlang. Tayyor. Xaridorlar sizga to'g'ridan-to'g'ri qo'ng'iroq qiladi. Chorva Uz, hoziroq yuklab oling. Akalar o'zi bir dona, lekin xudo xolasa 30-40 ta sigirga qo'shib qo'ysa, zotga behijolat yuraveradiganlar. Nodirbek aka, charchamayapsizmi? Rahmat aka. Solingiz yaxshimi? Gap yo'q aka. Molni ham zo'r qilib baxib qo'yibsiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha boqib. Akamizni ko'rib turibsizlar, o'zlari ishqiboz, o'zlari olib chiroyli qilib boqishgan akalar. Xo'p. Yosh qanaqa bo'ldi buni hozir? 11 oylikda hozir aka, xudo xolasa. 11 oylikda? 11 oylikda. Yeb ichishi zo'rmi? Yeb ichishi sog'lig'i zo'r, xudo xolasa, hamma joyda. Hamma yo'g'i joyida. Ha, yeb ichishlari ham faqat ashi kepay silosda turibdi. Kepay silosda turibdi, lekin etini ko'rib turibsizlar, haligi sutga to'yib katta bo'lgan. Yaxshi. O'lchab qo'ygan, 32 oldi tomonidan. Oldidan 1.32. Gap yo'q. Ko'chaga olib chiqib, yetalab ko'rsatib qo'yapmiz akalar. Yaxshi bu qochadan bo'lsa, zotga olib tashab qo'yamiz deganlarga behijolat ma'qul kelaveradigan. Tuyoqlari stakan tuyog'i deysizmi? Qanaqa oq kalla, oq kiprik, oq tumshug'idan, oq kam, to'q qizilidan olamiz deysizmi? Arqalari to'rtburchagidan izlaganlarga ham xullas simental deganda kim nimani tasavvur qilsa, o'sha hislatlarni hammasida bor. O'zlari ham hali bitta boqaman-u, lekin zo'rini olib boqaman deb yaxshisini olishgan ekan. Tuyoqlari butun-a? Xudo xolasa quloqlari butun, shoxlari ham yaxshi kuygan. Mana tuyoqlari. Aka, ulajinga mo'g'ulalari ham zo'r. Majinga yaxshi qaraydi. Shoxi kuydirilgan. Shalpan quloqlaridan. Gap yo'q. Xo'p, anchadan beri boqyapsiz? Qancha qoldi o'gazga? Qancha? Endi hali yaqin qilib kelmoqda. Narxlar nima? Narxini bo'ladigan qilib aytamiz-a? Yaqinlashtirib, sotadigan qilib aytamiz. Sotadigan qilib. Nech pulga berib yuboramiz? Aka 45 ozgina kami bor. 45 ozgina kami bor. Endi 50 ta ham bo'laveradi, sal yaqinlashtirib aytyapman. Gap yo'q. Ishqiboziga sunnatiga o'tib berasiz-a? Beramiz aka, xudo. Ko'p o'tib berilmaydi akalar. Hali dastavkalari yo'q, endi ko'rib turibsizlar. O'zi bir donagina buqa, lekin to'g'risi hamma yo'g'i zo'r. Akani o'zi ishqiboz. 45 millionga sunnatiga bu narsa o'tib berishadi. Hali yaqin qilib aytilyapti. Bo'ylari o'lchangan. Oldidan 1.32. 11 oylik. Xudo xolasa xunajillarga ishlayveradigan. Yana 1-2 oy chiroyli qilib baxib tursa, katta sigirlarga ham, boshqalarga ham qaytaring mashaqqa. Hamma yo'qqa behijolat yuraveradigan. Bo'lib ham tinnaqdek nuqsoni yo'q, gardi yo'q narsa. Xudo xolasa yaxshi buqadan chiqsa olamiz deganlarga o'zingizlar sortini, sifatini ko'rib turibsizlar. Kecha bugun olingan mol emas. O'zlari olib. Necha oy boqdingiz? 3 oy, a? 3 oy. O'zlari olib 3 oydan beri boqyap turganlik ishonchli. Ishonchli. Kecha bugun olingan narsa emas. Gap yo'q. Yon atrofdan mashina topib berasiz? Topib berilaveradi, mana bellari ham. Hamma yo'g'i chiroyli narsa. Endi telefon
Necha kilo keladi deysiz? Biz bilmaymiz, o'shani hali kecha testasi so'rab, kilosini so'radi, bilmadik. 500 kilo atrofida kelib qoladi. 450 kilo plus a? 450 kilo plus desak bo'laveradi. Mana shu tomonga bitta yetalang. Bu jonivor qashlaydi deb. Siz bo'yingiz nechi sizni? Meni 170. 170 a? Yuring. Yetalang. Bu qashlaydi deb borib odamga shu bo'ynini solib beryapti xolos jonivor. Akalar, yaxshi insonlardan yaxshi buqa chiqsa olamiz deganlarga videoni podelitsiya qilib qo'yinglar. Jonivor o'ta yosh, yeb ichishi o'ta go'zal lekin. Nima yo'q a? Kelib ko'rishib olaveradi. Yeb ichishlarini, Hamma o'ta shu qonini ham, zotini ham hamma. nima yo'g'ini tekshirib olaverasizlar. Nomerlari ozak aytib qo'yaylik. 91 lekin. 91lik 605 605 1474. 1474. Telegram bor? Bor. Telegrami ham bor. Uzoq yaqindan keladiganlarga lokatsiyalarda tashlab berishadi. Juda katta yo'lni bo'yida lokatsiya ham. Adashmasdan kelaverasizlar. Xudo xolasa yaxshi niyatda olib, mol qilamiz, zot olamiz, nasl ko'paytiramiz deganlar bo'ladigan bo'lsa, ma'qul kelaveradi. Qonlarni tekshirib olaveram. Hamma o'ta shuruq, qonini, zotini. Behijolat va hamma o'ga javob. kelib mana shu yerda joyida ko'rib, joyida bemalol tekshirib olib ketaverasizlar. Uzunlar, yemetib olib, hamma o'ta shuruq. Gap yo'q.